Hayırlı gün dostlarım. Az abunachilar, barchalaringizga e'tiborli uchun rahmat. Mana dostlar, bugün 18-yuzlu abidga biz mana hozir Irshovsk rayonida o'sha mana bu kafega mana oldinlab ko'rsatib o'tganmiz. Mana bu kafega kelganmiz. Mana hozir qorinladi to'qlab. Xudo xolasa mana taychoq bilan yana yo'lga chiqmoqchi bo'lyapmiz. Akalarimiz mana oyoqlari bir yozdirib, bir dam olyapti. Dostlar, videolar kuzatishga davom etingizlar. Granitsa haqida sizlarga qo'limizdan kelgancha ma'lumotlar berib o'tamiz. Kim granitsaga bormoqchi bo'lsa, bizaga aloqa chaqiringiz yurtdoshlar. Xudo xolasa mana shu Boristni olib borib uylariga olib tashlasak, keyingi yerga sizlarni olib borishimiz mumkin. Shuning uchun videolarimiz kuzatishga davom etingizlar. Bilet masalalari bo'yicha ham zo'roq qilsalaringiz ham bo'laveradi. Unda ketdik.